Assalomu alaykum, aziz akalar. Bu narxni hayotda siz eshitmagansiz. Muraviy qayerda bor deysiz? 8888 somon ekan. Agarki bironta olaman degan jigarlar bo'lsa, telefon qilasizlar. Nomerlarini birinchi aytib o'tamiz. Nomerlari 88 900 17 47 nomerlarga telefon qilasizlar. Mana shu yerda mana murabbiylar 12,5 ming, 11 ming, mana 13 ming, 12 ming xil murabbiylar sotiladi. Artgan dehqonni bir ko'rsatib o'taylik. Mana bunday kabinalar kimgadir kerak bo'lsa, qish kelyapti oldi, olmoqchi bo'lsalaringiz 500, 600, 800 har xil shunday narxlarda bor ekan kabinalar. Va bundan tashqari murabbiylarga qanday запчасть kerak bo'lsa, mana shu yerda bor. Sizning murabbiyingiz buzilib qolgan bo'lsa, bir ko'rsatib o'ting запчасть larning ichini. Va bundan tashqari mana shunday pult, mult, signalizatsiya nima qo'yaman desangiz, mana bu akkumulyatorlar kerakmi? Полностью bor. Shu jamoa ustaning nomeriga telefon qilasizlar yoki sohibini shu mototsiklga telefon qilasizlar. Nomerlar yana bir aytamiz. 88 917 47 nomerlarga murojaat qilsalaringiz o'zi javob beradi egasi. Adresimiz Shartuz nahiyasida.